bismillahi rohmanir rohim alhamdulillah vassalotu vassalomu alah ammabod savol assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh ustoz savollarim bor edi savolim psixolog kasbi haqida edi psixologiyada ong orqali o'zini o'zi davolash massaj qilish usul usullari bor ekan o'zini davolamoqchi bo'lgan kishi hayolan biror og'riyotgan joyini o'sha joyim og'rimayapti deb o'zini ishontirish orqali davolar ekan biror narsaga erishmoqchi bo'lsa o'sha narsani ko'p o'ylash xayol qilish orqali zikr qilaversa o'sha narsaga erishar ekan ongni o'chirib qo'yib juda ko'p mashqlar qilish mumkin ekan ya'ni ongni o'chirib qo'ysa charchadi degan xayol kelmas ekan aytishlaricha bularni foydasi bo'layotgan ekan ustoz shu psixologlarni shu ishlarini to'g'ri desa bo'ladimi buni kengroq tushuntirib bersangiz iltimos alloh rozi bo'lsin ilmingizni ziyoda qilsin albatta bu ishlarni bir ovoz bilan to'liq mumkin yoki mumkin emas ham deb baholab bo'lmaydi balki o'sha psixologlarimiz ya'ni ruhshunoslarimiz agar qilayotgan ishlari va o'zlarining mijozlariga o'rgatayotgan mashqlari ta'limotlari boshqa din vakillarini diniy harakatlaridan ta'limotlaridan ko'chirma qilib olinmagan bo'lsa durust masalan aytaylik buddaviylik dinida yoga mashqlari bor yogani o'rganaman deganlar mundoq o'rganadigan bo'lsa oddiy olib qaraganda jismoniy mashqlarga o'xshaydi lekin o'sha mashqlarni har biri alohida bir ma'no va mazmun kasb etadi ya'ni buddaviylik dinining ibodatlarini holatini tasviri bo'ladi o'sha ibodat holatidagi jismoniy bir holga keladi aytaylik va o'sha ibodat holatini amalga oshiradi va ruhan go'yoki o'zicha orzu qilanadi aytganimizdek ong orti mashqlarni bajarishni boshlaydi o'zini bir narsaga qattiq ishontiradi takrorlayversa takrorlayversa borib borib shu narsa uni kundalik hayoti mazmuniga aylanib qoladi endi go'yo bu yerda aytilganidek charchoq nima ekanligini bilmasdan mashq qilishi mumkin ishlashi mumkin mehnat qilishi mumkin va hokazo mana bu narsalar yoga mashqlari bo'lib bu dinni ifoda etganligi uchun va buddaviylikni ibodatlarni ifoda etganligi uchun bunaqa mashqlar bilan jismonan ham ruhan ham shug'ullanish musulmon odamlarga mumkin emas oddiy holatda bunaqa harakatbinan bajarmasdan har xil ibodatlarga taalluqli bo'lgan so'zlarni zikr qilmasdan balki aytaylik o'zimizni diniy holatdagi ruhiy tarbiya bilan shug'ullaniladigan bo'lsa ayni muddao bo'ladi masalan tariqat yo'lida ya'ni so'flik yo'lida xuddi shunday mashqlar bor inson qalbiga nazar solgan holatda tilini talayiga yopishtirgan holatda qo'liga tasbehni oladida butun olamdan ajraydi ong orti mashqlari bilan shug'ullanishni boshlaydi ya'ni o'zini ongini dunyoniy mashg'ulotlardan o'chiradi va qo'liga tasbehni olgan holatda chuqur nafas olib nafasni chiqarmasdan turib alloh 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 degan lafzni zikr qilishni boshlaydi yoki nafi isbotini ya'ni la ilaha illalloh zikrini takrorlashni boshlaydi ustoz o'rgatganidek pir murshid ta'lim berganidek qilib o'z vaqtida aytilganidek o'sha narsani takrorlayvergan bo'lsa mana shu narsa ong orti mashqlarni rivojlantirib boradida alal oqibat uning butun vujudi olloh la ilaha illalloh subhanolloh alhamdulillah allohu akbar va hokazo zikrlarni aytadigan bo'lib qoladi bu butun vujudini allohga topshirgan insonga aylanadi endi har bir ishida allohga tavakkal qilishlik va buni iç ich ichidan uddalay olgan mo'min musulmon charchoqni bilmaydi shuning uchun ulamolarimizni ya'ni dinimizda ijodda faoliyatda amaliyotda butun dunyoga dovrug'i doston bo'lgan imomi buxoriyga o'xshash imomi termiziyga o'xshash ulamolarni hayotini olib ko'radigan bo'lsak mana bular haqiqiy ruhiy tarbiyaning ustozlari bo'lishgan yoki naqshbandiy abdulxolih g'ijdvoniy zangi buvo ahmad yassaviylar hoji ahror valiylarni oladigan bo'lsak hozirgi bu yerda aytilingan psixologlar ya'ni ruhshunoslar ularni oldida ip esholmaydi bular shu darajada ruhiy tarbiyaning ustozlari bo'lganlarki o'zlarining minglab millionlab muridlariga aynan mana shu mashqlar orqali allohga yaqin bir banda bo'lishligiga sababchi bo'lganlar va charchoq nima ekanligini bilishmagan yigirma to'rt soat bir kecha kunduzi ichida bir soat uxlasa uxlagan bo'lmasa uxlamasdan mehnat qilgan faoliyat ko'rsatgan ibodat qilgan amal qilgan va tirikchilik bilan shug'ullangan ammo charchoq nima ekanligini bilishmagan mabodo biror bir dardga mubtalo bo'lib qolsalar ham allohga shu darajada tavakkal qilganlarki allohning o'zi shifokor ya'ni allohning o'zi shifosini beruvchi deb ollohdan ong ortini mashqlarni qilish orqali o'sha şey jarohatdagi og'riqni mutlaqo unutib yuborgan shunday sahobiylar shunday askarlar bo'lganki islom olamida islom dinida tanasiga o'ntalab kamonning o'qi sanchilganda og'riqni sezmagan nimaga chunki ularning ruhi shu darajada tarbiyalangan ediki ustozlari shu darajada ta'lim bergan edilarki ularning jasadlari og'riqni unutib qo'yar edi chunki ular allohning zikri bilan mashg'ul edi allohning yo'lida vatanni dinni shariatni ahli ayolini himoya qilish bilan ovora edi ular og'riqni mutlaqo sezmas edilar badanlarida kesilmagan joyi qolmaganda ham og'riqni nima ekanligini bilmaganlar mana bu narsani haqiqiy o'sha nima ong orti mashqlari orqali dinda yetishishlik deyiladi bularni va deydi ya'ni allohning do'stlari maqomiga erishish deyiladi umid qilamizki oddiy ruhshunoslarni har xil mashqlarini bajargandan ko'ra biz mo'min musulmonlarmiz alloh taoloning ta'limoti payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallaming ta'limotlari va ulardan olingan buyuk allomalarimizning ta'limotlari orqali o'zimizni ruhimizni chiniqtirib boradigan bo'lsak bizga bu hayotning bu dunyoning har qanday mashaqqati oddiygina bir mashg'ulot bo'lib ko'rinadi xolos اللهم لرزقنا شندي مقام نقيرش محلك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.